bazı 5. Orta ta'lim maktabining barcha ustoz va murabbiylari. Mana bugun 1-oktyabr o'quvchilar kuni bilan shu fursatdan foydalanib sizlarni hamisha ishlaringizga omad, rivoj, oilaviy baxt. Kimki niyat qilgan bo'lsa, niyatlarga yetib, mana shunday xursandchilik kayfiyat yuzlaringizda tabassum hech qachon arimas. Hamisha sog' bo'ling. Yana bir bor bayramlaringiz qutlug' bo'lsin. Assalomu alaykum. 5-chi maktabimizning jonkuyar ustozlari. 1-oktyabr o'quvchilar va murabbiylar kuni bilan barchangizni chin yurakdan tabriklayman. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Va mana shu maktabda jamoada ishlab yurganingizda ulkan muvaffaqiyatlar yor bo'lishini tilab qolaman. Hamisha yangi bayramlarga ham sog'-salomat, yorug' yuz bilan yetishib-yetib borishlik nasib aylab, aytishni so'rayman. Доброе утро, уважаемые учителя 5-й школы, уважаемый коллектив. Мы сегодня накануне 1 октября. Пользуясь случаем, я всех вас поздравляю с праздником 1 октября, День учителей. И желаю всем вам желаю всего того, что вы сами себе желаете. Спасибо вам большое за внимание. Мы мурабилар куни билан мактабимиз жамоасини чин қалбимдан самимий қутлайман. Уларнинг машаққатли, шу билан бирга шарафли ишларида доимо омад тилайман. Ҳаммаларга омад ёр бўлсин. Dear teachers, I congratulate you with this holiday. I wish you many happiness and all the best things of the world. Without you, we would have been lost. Happy Teachers Day. Assalomu alaykum maktabimiz jamoasi. Sizlarni kirib kelgan 1-oktyabr o'qituvchilar va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan o'quvchilar va o'qituvchilar nomidan tabriklab qolaman. Ishlaringizga ulkan muvaffaqiyatlar, ulkan zafarlar tilab qolaman. Xalqni bolasiga ta'lim tarbiya berishda charchamanglar. Rahmat. Assalomu alaykum ustozlar. Bayramlaringiz qutlug' bo'lsin. Hamisha yil xizmatida charchamang. Sog' bo'ling. Yo'lingizdan borar yuzlab shogirdlaringiz. Mana jura ustozlarning ham bayrami yaqinlashib qoldi. Assalomu alaykum hurmatli 5-chi maktabimizning qalbi daryo mehri baland ustozlarimiz. Bugun 1-oktyabr sizning bayramingiz. 1-oktyabr bilan chin qalbimdan sizlarni muborakbod etaman. Ilohim, mana bugun 2023-yilning 1-oktyabr kuni respublikamizning barcha hududlarida va shu jumladan men, siz va barchamiz tahsil olayotgan o'sha 5-chi milliy o'rta ta'lim maktabida ham o'qituvchi va murabbiylar bayrami keng shukr va ko'taringki kayfiyatda nishonlanmoqda. Sizning ta'limingiz olmagan kim bor? Siz ku yuraklarda ilk ziyo yoqqan olimmi, shoirmi yoki san'atkor? Ilk bor sizga tomon ustoz deb boqqan. Sizgadir yurakda asragan so'zim. Tom mangu ta'zimda turaman o'zim. Dilimning tubida yangragan so'zim. Ezgulik yo'lida tolmang ustozim. 1-oktyabr ustoz va murabbiylar bayrami bilan chin yurakdan ham kasbim, ham do'stim bo'lmish qisqa jon bilan birgalikda chin yurakdan samimiy muborakbod etamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin aziz. Mana bir marta rahmat hammaga. Sizga rahmat toza vijdon shirin zabon ustozlar. Ozları bir